Tezroq kelmaydimi, o'chir. Rauf buva, kelavering, sizni navbatingiz. Keling. Voy, man. Voy, siz gapirmaysizmi? Siz o'chirdingiz. Voy, mani o'chirtirmaydi, opajon. Bizlarni o'chirsiz, qayerga ketyapsiz? O'chirsiz, gapiring, gapiring, tavba qilib. Ertalabdanmi? Mani chaqirishgan, olib qo'yishgan. Voy, qayerga olib qo'yadi? Bitta biza kalni anqayib turadigan, gapirmaysizmi siz? Tavba qildim, uyatsiz. Ketdilar-yu. Mayli, keyingisida kiraman endi. Gulcha opa, yaxshimisiz? Rosa asabimni buzishdi, bolamni ko'rib bersangiz. Ozgina burni oqyapti. Voy, sizga shashlik olib kelgandim. Oling, oling. Voy, asalim, rahmat, manga olib keldingizmi? Bo'ldi, hozir birga yeb olamiz. Voy, odamni ko'rmaysizmi, befarosatlar turaveradi. Hozir. Yeb oling, обед qilib oling, обед qilmagansiz aniq. Voy, har kuni kelsangiz bo'larkan, birga обед qilib olardik. Ana qazili xotdoglardan olib olsangiz-chi, ko'chadagi endi har xil joylarda borib olib kelaverasiz, asalim, aylaning sizdan. Yeb oling, обед. Ay, Gulchixon, rahmat. Oy. Kiring, kiring, lalayib o'tirmasdan. Mani o'chirdim, hozir, hozir. Shashlik yeyishdim, nima balo? Bezbet.